Assalomu hammaga, sizlar bilan yana Daya. Bugun ham vlogim boshlandi. Hozir bizada 11 bo'ldi. И man endi завтрак yeyman. Завтрак ka shunaqa nima olib keldim. Nima yeyishni bilmadim. To'g'risini aytsam, juda ham erindim. 2gacha turdim. O'zi soat, ну, 9larda turdim, lekin soat 10gacha manimcha shopping qilib, onlayn shopping qilib o'tirdim. Undan keyin уже turib, yuzlarimni yuvib, skin care qildimda, завтрак izlab ko'chaga chiqdim и tost olishga qaror qildim. И обед ni ham manimcha shu bilan почти bitirib yuborsam kerak deb o'ylayman. Faqat sal keyinroq куриная грудка yeb qo'yaman deyapman. Hozir men bilan завтрак yeymiz, lekin завтрак dan oldin man mana bunaqa kollagen ichaman. Glutationli kollagen. Bu oqartiradi и kollagen. Kollagen tushuntirib o'tirmayman. Glutation bu teringlarni oqartiradigan shunaqa nima. Buni o'zi ovqatdan где-то 15 minut oldin, yarim soat oldin ichgan yaxshi. Lekin man esimdan chiqib ketibdi, o'shaning uchun hozir ichib, сразу завтрак qilaveraman. Keyin mana bunaqa kakao tayyorladim. Sendvich yeb, ozgina YouTube ko'raman и undan keyin bugun o'rtog'im bilan kafeda birga o'qishga qaror qildik. O'shaning uchun kafega o'qishga boramiz. Bu mani aytgancha eng oxirgi o'qiydigan vloglarimdan bittasi deb o'ylayapman, chunki oxirgi semestr, oxirgi imtihonlarim уже. O'shaning uchun buyog'iga Dayani yangi qirralarini ko'rasizlar deb o'ylayapman. Shunaqa bo'ladi ham degan umiddaman. Oxirgi payt ertalablari man podkast, shunaqa narsalar ko'p eshityapman. И bugun ham kecha topib qo'ygan podkastimni eshitishga qaror qildim. Bo'lmasa menga yoqimli ishtaha. Today we're going to be talking about, remember, do not conform to this world just because it seems like everyone is doing the same thing and you want to fit in. 아니, 근데 나는 언니가 릴스에 올리는 것도 한번 보거든? 아, 진짜? 근데 아니, 보는데 못 알아봐. 못 알아듣겠어서 그냥 언니 얼굴만 봐. 나 이 차 너무 좋아요. 그 이 브랜드. 얼그레이? 얼그레이인데 이 브랜드를 제일 좋아해. 아, 그 유명한 브랜드 아니야? 막 그런 거 같아. 뭔가 카페 가서 한번 먹어본 적이 있는데 너무 맛있더라. 그래서 나 수업 중이었. 왜 이렇게 맛있지? 왜 수업 중에 언니 이렇게 스타일인가 계속 보다. 그런 거 같아. 그래서 집에 완전 막 많이 쿠팡에서 시키고 지금 집에 완전 있어. 아니, 놀러 갔다 왔더만. 바다 어디 갔다 온 거야? 강릉. 아, 진짜 뭔가 더워지기 전에 한번 가보고 싶었어. 근데 보면 벌써 더워지는 그 시간이 벌써 오긴 하네. 그래서 빨리 갔다 와야겠다. 그래서 바로 막 하고 갔다 왔어. 근데 진짜 현명했다. 좋았어. 좋았어. 나 바다 너무 좋아해. 진짜 좋아해. 강릉이 제일. 근데 부산도 한번 가보고 싶긴 해. 부산? 부산. 부산도 좀 그냥 바다 자체는 강릉이 훨씬 예뻐. 진짜? 어, 강릉이 바다. 다행이다. ovqatimiz keldi. 맛있겠다. Bu poke, mini poke. И bu mini роллы. Да. И bu супчик. Darsga keldim. 슬로건을 만들었습니다. 타겟인 액티브한 20대 후반 도시인은 자신을 성장시키는 운동력을 중요하게 생각합니다. 따라서 블랭크 스트레이트가 그들의 일상 속 운동력이 되어주는 새로운 세대의 커피 브랜드라는 의미를 브루클린에서 시작됩니다. 커피에도 5세대가 있 Outfit of the day. White. Hozir endi ikkinchi darsim bo'lyapti. U tugagandan keyin uyga ketamiz. Man uyga keldim. Endi kafega boraman. Ovqatlandim, tezgina ovqatlanib oldim. Endi kafega borib o'qiymiz. Singlim bilan boraman deb o'yladim, lekin singlimni dinner 약속이 bor ekan. Kechki ovqat plani. Kechki ovqat plani uchrashuvi. Yo'q, unaqa uchrashuv. Biz o'zbekcha gapirmasligimiz kerak. Kechki ovqat yig'ilishi deb. Yig'ilish emas, просто kechki ovqat planlari bor. Oh my God. Yo'q, kechki ovqat planlari bor ekan, man o'rtog'im bilan kafeda o'qishga ketyapman. O'rtog'im o'sha kafeda, man endi ketyapman. Narsani yana ko'rsatib beramiz. Olib kelib berasizmi? Yo'q, ko'tarib qo'ydim. Ishlab. Rahmat. Rahmat. Thank you, Kateki. My favorite tea. Bo'racha, oshqozonga yaxshi. Kompyuter qilish uchun. Koreyslar bilan ham competition qilar ekansizlar-ku. Aha. Keyin u yoq bu yoq dedik, hay qo'shilamiz dedik. Keyin bu yoqda biznes timimiz, o'zim bo'lsam birinchidan olmasligi mumkin dedim, ikkinchidan dedim, bo'ldi men aytib qo'yay, san qo'shilmasang men qo'shilmayman dedim. Qo'shilamiz dedim. Chunki Victoria Work zo'r yozib qo'ydi tagiga. Nima rezyumelaringga ikkita proyekt qo'shsalaring bo'ladi. Zo'rda masalan. Biz hozir yana bitta o'rtog'im bilan ko'rishib, ovqatlanishga ketyapmiz, lekin men ovqatlanmayman. Bilan qorni och ekan. Shuning uchun birinchi bilan qornni to'ydiramiz. Birinchi bilan ovqatlanib, men qornim ochmadi, lekin rostdan ham desert yegim kelyapti mani. Lekin desert ham yeyish mumkin emas o'zi. Shunga ovqatlanib, bular ovqatlanib, keyin yana boshqa kafega boramiz manimcha, но пока думаю. Bormasligim ham mumkin. Chunki judayam Darslik charchab. erindim. Yomon ko'p 3 soat Ko'p o'qidik, a? Ko'p o'qib yubordikda, lekin ancha ko'p o'qidik. Bitta harf ham yozmadim, to'g'risini aytsam. Bitta harf yozgan bo'lsam desam. Hammasi miya. Реально, umuman o'qimadik. 3 soat to'xtamay gaplashibmiz o'zi ham. O'zi ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi-da, chunki. Да. Прям o'tirib gaplashmaganimizga, endi ko'rishganimiz qilmay, o'tirib gaplashmaganimizga. Да, ancha bo'ldi-da. 4 oyda qancha yangiliklar bor. Yana bir birimizdan 10 minut. Да. Biza hozir va nihoyat o'ylab o'ylab pitsa yeyishga qaror Или burada. Pitsa yoki chicken yeyishga qaror qildik. There is 밥은 밥은 밥은. A 뭐래? No problem. You promised. You promised. But you're not gonna eat. You promised, honey. Agar chicken yesangiz burada ko'ramiz. You wanna go further? If I mean, product is like more protein. Yeah, if she's eating, we can go to. Anyway, products from there. But barbecue is better though. Bolalar, bolalar. Odam Xotinni bunday izlamaymiz. Ovqati o'ylagan. Right, Abdullah? Like this, like you don't choose girls like this. Girls even like this. Your future girlfriend like this. What do you mean? Like how Like you you choose, how you restaurant. choose like food. You're like, should we bet? Should we? No. Yeah, they always have to suffer like this. Cheese garlic and the original one. Why cheese garlic? Cheese. Okay. Do you want the other one? No, we can. But what 순살, right? 순살 or 표? 왜 표? Mama zo'r dada. Tugatib bo'l. Tugatib bo'ldi o'zi. Bu салатик, bu ham yaxshi. Buni man yeyman. Buni yeb qo'ymanglar. Bu ham yaxshi. Yani to'q desa beramiz. Beradimi? Shunaqa desa. Koreys ko'rgandim. Sanjan. Sorry, can you? Chickenni hozir o'sha yerda просто videoga olib qo'ya qolaman, keyin sizlarga ko'rsataman. 예를 들어 쇼핑이라든지 원하는 물건 있으면 그거를 내가 살 수는 있지만 안 사면서 좀 참는 참을성. It's my vlog. Today it's me, the Arabic guy. Okay. 약간 제 3자 입장에서 좀 바라보는 뭔가 내가 여기서 화를 내면은 뭐 화난 상황에서 화를 내면은 이득이 되는 거야. 내가 그냥 I'm healthy girl, so I'm gonna eat salad. 1000 calorie man. 자기 취향에 맞으니까 만족하고 훈련받고 That sauce alone is like 100 calories. Whatever. Ko'rasizlarmi qanaqa o'rtoqlarim mani toksik. 하고 싶으니까 돈을 많이 벌고 At this point, I think I like salad. 내- If it's with mayo. With 100 calories. 감사합니다. Healthy lifestyle. Let's go. But you ain't gonna do Если it. что, bu oddiy suv. You ain't gonna do it. Now it is vodka. It's suv, oddiy suv mana. Russian blood is going Yo'q, hard. yo'q, oddiy suv. It's water. Is it yanına? 준비가 돼 있어야 돼. 네. That is noncha. 집에서 다른 사람 맞아. 그런 엄마한테 준비가 돼 있어야지. 그러니까 아빠 맨날 I like them. The chicken is juicy. Chicken is juicy. Where? I like the. Even the for the makeup compliment. Here these poses, I'm I don't know where she's doing that. I didn't realize that. Salom hammaga. Biza hozir Homeplusdamiz. Biza hozir shunaqa desert oldik. Endi film ko'rishga ketyapmiz. Filmni nomi Guncha. Soat necha bo'ldi? Kech qolmadikmi? Necha bo'ldi? 40 minut. Qanaqasiga 40 minut? Yarim soat qolgan. Ha, yarim soat bor ekan. Yarim soatdan 4 minut. Biroq Home Plus, скорее всего, реально разориться qilyapti. Chunki hech kim yo'q. Home Plus реально разориться qilyapti. Biza uchinchisiga ketamiz. Wow, that looks good. Right? 그렇다면 잊지 말고 챙기자. Film ko'rishga keldik. 컨디션. Xuddi qoldik. 100%